Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlarga Samarqand shahridagi yangi qurilgan domlarda sotiladigan kvartiralarning narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi ko'rsatadigan kvartiramiz Samarqand shahri 8-mart zapravkaning orasida ekan. 7 qavatli xonadonlardan 2-chi qavatida 3 xonali uylardan. Umumiy maydoni 60 kvadrat metr. Gaz, svet, suv, sovuq suv bor. Ko'rib turgan mebellaringiz bilan qo'shib sotilar ekan. 44 ming dollar deyapti. Keyingi kvartiramiz bu 2 xonali kvartiralardan 6 qavatli domlarda umumiy maydoni 45 kvadrat metr. Kuknyasi bor alohida. Ataplina qilingan, tepli pol qilingan. Ko'rib turgan mebellaringiz bilan birgalikda qo'shib sotiladi. 26 ming dollar deyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizda ko'rib turgan nomerga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi kvartiramiz yangi qurilgan uylarda 3 xonali kvartira, 5 qavatli domlarda 3 xonali kvartira. Umumiy maydoni 101 kvadrat metr. Kuknyasi 20 kvadrat metr. Ko'rib turgan jihozlaringiz bilan birga qo'shib sotiladi. 3ta televizor, kaminli pech, dux konterni kotel, tepli pol qilingan, yangi gaz plitasi bor ekan. 75 ming dollar deyishyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizda nomerga telefon qilib kelishlaringiz mumkin. Keyingi kvartiramiz yangi qurilgan uylarda 5 qavatli dom, 3-chi etajda 2 xonali kvartira. Umumiy maydoni 58 kvadrat metr tashkil qiladi. Yevro remont qilingan. Agar qiziqqanlar bo'lsa, ekraningizdagi nomerga murojaat qilishingiz mumkin.